Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun 20-aprel. Mana biz bizga kelgan tovarlarni davomini videoda ochishni boshladik. Ana mana bunaqa korobkalar kelibdi. USB LG XGB. Mana bunaqa. Mana bunaqa USB hamda bu yog'i kompyuterga tushsa kerak. Mana bunisi ham kompyuterga ulanish uchun mo'ljallangan USB. Yaxshi upakovka qilingan. Mana bu yerda bu garantiya qog'ozi ekan. Mana 2018-yil 23-mart deb yozib qo'yibdi. Mana. Demak, keyingi tovarimizni ochamiz. Mana bunaqa o'zining maxsus xaltalariga solib solingan holatda kelibdi. Hozir ichida nima borligini ko'ramiz. Mana. Bu mana ko'rishingiz mumkin. Rangi ko'k, zangor, havorang, aralash mana. Kacheli desa ham bo'ladi, gamak deydimi buni? Shunaqa yozda tashqarida dam olish uchun mo'ljallangan, yotib yotish uchun mo'ljallangan maxsus shunaqa gamak. Buni rasmda ko'rishingiz mumkin, nima narsa ekanligini. Ну вот у меня ребенок 116 сантиметров. Очень хорошо помещается. В принципе, взрослый тоже помещается, да? Ну вот я 1,80 м. Демак, кейнги товарымызны очамыз. Ана, бу озрок упаковка шикасланган окшуяпты. Азыр очып көрөмүз. Мана упаковкамыз роса. Mana shikastlanibdi, ko'rishingiz mumkin. Hozir tovarimizga hech narsa bo'lmagan deb umid qilamiz. Bu tovarimiz mana bunaqa devor uchun maxsus soat. Hozir ko'ramiz, hamma narsasi butun yoki butun emasligini. Mana bu harflari joyida. Bizga asosiysi bu soatimizning стрелка қисми. Қамыз жойды. Деярли еш нәрсе болмаған, озроқ мана бу клей ёпшиб қолганни ҳисобга олмаса, ҳаммаси жойда. Keyingi tovarimizni ochamiz. Mana. Bu bizga avvalam kelgan, juda ko'p kelgan. Bu mana bunaqa Android telefonlar uchun mo'ljallangan mana bunaqa OTG TV tuner. Buni biz kanalimiz orqali ishlatib ko'rsatganmiz. Hozir mana buni ichida nimalar borligini ko'rsataman. Demak, mana. Mana bu telefonimizga ulash uchun maxsus tuner vazifasini bajaradi. Buni mana Android telefonlar uchun mo'ljallangan, Android telefonga ulanadi. Va mana bunisi bu antenna qismi.
Demak bizde 3 xil antenna bor. Bu ve mana bu antenna. Mana bu adapter ham bor. Buni antenna ulab qo'ygandan keyin uydagi katta televizorlarga o'rnatiladigan antennani bunga ulab ko'rsa bo'ladi. Bu planshetlar uchun mo'ljallangan. Uyga o'rnatib qo'yib, televizor o'rnida bemalol ishlatish mumkin. Keyingi tovarimiz. Mana bunaqa ajoyib achki ko'rinish ancha chiroyli ekan. Mana bu qoshlari ham bor. Bu mana bunaqa maxsus shtativ. Mana juda ajoyib narsa. Mana bu yerga kamera o'rnatish mumkin. Va mana bu hamma taraflari egiruvchan xususiyatga ega. Juda ham ajoyib ishlangan. Mana ko'rishingiz mumkin. Har xil shaklga keltirib o'rnatib qo'ysa bo'ladi va turli xil joylarga ham mahkamlab o'rnatib qo'yish uchun mo'ljallangan shtativ. Ajoyib narsa, chiroyli narsa. Mana bunaqa ajoyib so'zlovchi olmaxonlar. Mana juda yaxshi holatda yetib keldi. Mana olmaxonlarimizni ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib yumshoq o'yinchoq. Ichlarida mexanizatsiyalar bor, bu ko'rinib turibdi. Demak, mana bu yerga batareyka qo'yib, buni ishlatsa bo'ladi. Hozir bunga batareyka joylashtiramiz. Va mana tayyor. Demak, mana bu yerdan bu olmaxonimizni yoqib qo'yiladi. Mana ko'rishingiz mumkin, juda ham ajoyib narsa. Bu har bitta gapimizni qaytarish xususiyatiga ega. Hozir mana men gapiryapman, buni to'xtaganimdan keyin bu gaplarimni qaytaradi. Mana hammaga salom. Nima gap gapirsangiz, shuni o'zi qaytaradi. Juda ham ajoyib o'yinchoq. 1 2 3. Juda qiziqarli narsa bolalarimiz uchun, ayniqsa kichkintoylar uchun ajoyib o'yinchoq vazifasini bajaradi. Demak, bu mana bunaqa ko'rinishdagi futbolka. Mana ko'rishingiz mumkin. Ko'rinishi, dizayni juda chiroyli ishlangan ekan, materiali ham juda ham yupqa sifatli material. Mana buni ham xuddi shu futbolka ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, faqat razmerida farqi bor. Lekin bundan avvalgi futbolka bilan bir xil. Keyingi tovarimizni ochamiz. Bu mana bunaqa yosh bolalarimiz uchun maxsus kiyimcha. Buni ham rasmini ko'rishingiz mumkin. Men buni ochib o'tirmadim. Mana mana
Ko'rinishiga gap yo'q. Bahorgi kiyim. Mana bunisi ip bilan tikib chiqilgan ekan, uchib ketmaydi, juda ham chiroyli, juda ham yaxshi holatda. Mana bu gullari esa ulari juda mustahkam yopishtirilgan. Ko'chadagiga o'xshamayapti, lekin mana rasmi bilan solishtirishingiz mumkin. Men o'zim ham kutmagandim bunaqa bir xil kelishini, lekin mana juda ham chiroyli holatda mana yetib keldi. Ko'rinishiga gap yo'q, sifati ham, materiali ham juda zo'r. Mana buni ko'rishingiz mumkin. Nima narsa ekanligini tushuntiradigan bo'lsam, bu mana bunaqa ruchnoy. Mana. Ruchnoy blender. O'zingizga kerakli narsani joylashtirasiz va mana bu uni tortganingizda bu mana taomlarni maydalab beradi. Mana ko'ramiz, pichoqlari juda ham o'tkir. Mana bu qolgan hamma narsasi plastmassa. Mana mini vegetable chopper. Demak, mini meva maydalagich. Demak, keyingi tovarimizni ochamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu hammasi smart soatlar. Bu ham smart soat, bu ham smart soat. Mana bunisi gold rangida bo'lishi kerak, ha, mana. Demak, mana smart soat. Hozir bu smart soatimizni yoqishga harakat qilib ko'raman. Menimcha zaryadga qo'yish kerak. Mana bunisini zaryadi bor ekan. Demak, buni olib qo'yamiz va mana buni ko'ramiz. Demak, mana smart soat. Mana bu remishogi metal korpusi plastmassa va mana smart soatimizning o'zi. Mana bunaqa ajoyib temalar bor, zastavkalari va smart soatimizning mana funksiyalari. Demak, mana menyusda Bluetooth masofadan foydalanish uchun kamera knopkasi bor, telefoningizni joylashtirib, bu orqali rasmga olishga majbur qilishingiz mumkin. Demak, kamerasi bor. WhatsApp, Facebooklar qo'yib qo'yibdi. Adashmasam, ular ishlamasa kerak, chunki bu telefonlarimiz original emas. Mana telefon qilsa bo'ladi, qolgan hamma funksiyalar bor. Demak, kalendar, budilnik, shagometr, nastroykalari, hatto musiqa tinglash ham mumkin. Bu telefonimiz smart soatimiz. Mana orqasini ochadigan bo'lsak, batareyka qismi va mana bu yerda SIM karta uchun maxsus joy va SD karta uchun joy bor. Mana ko'rishingiz mumkin.
Demak, bunga ham SIM karta tushib, o'zini alohida telefon qilib ishlatsa ham bo'ladi va smartfonimizga Bluetooth orqali ulab, bemalol smart soat qilib ishlatsa ham bo'ladi. Mana smart soatimiz ko'p funksiyalarga ega, lekin ko'pchilik buni yaxshi tushunmaydi, original deb o'ylashi mumkin. Kamerasi mana bu yerda joylashgan. Bu soatlar original emas. Lekin ancha-muncha yaxshi vazifani bajaradi. Telefon qilish mumkin. Buni o'ziga ham alohida Bluetooth ulab, bu telefonni buni qo'lingizga taqib, Bluetooth'ni qo'lingizga taqib, bemalol gaplashishingiz mumkin. Komplektida mana bunaqa zaryadnik kabel va kichkinagina manual, mana bunaqa qo'llanmasi bor. Buni o'qib o'tirishimiz shart emas, chunki o'zimiz bilamiz bu qanaqa soatligini. Bu original emas. Oddiy smart soat. Juda ko'pchilik yaxshi bilmagani uchun bozordan ham xarid qilayotganda original deb o'qib qo'yishi mumkin yoki shunga o'xshagan holatlar ko'p bo'lishi mumkin. Demak, keyingi tovonimizni ochamiz. Mana. Bunga qo'shimcha mana bunaqa o'yinchoq solib berishibdi. Va mana tovarimizni o'zi. Juda ham yaxshi holatda keldi. Mana bu ko'ryapsizlar, kashalok. Mana. Mana bu yerga plastik kartalar solib qo'yish mumkin, mana bu yerga ID karta. Mana ajoyib kashalok. Mana bu yerda ham narsalarni solib qo'yish mumkin. Mana bu cho'ntagida ham qo'shimcha yana joylari bor. Juda yaxshi kashalok, bizga yaqinda ham kelgandi bundan. Mana bunisi esa qo'limizni mana bunday qilib ushlash uchun mo'ljallangan. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu kuning, mana bu esa King soatlari. King va Queen soatlari. Mana. Mana remeshugi, buniki ham koji emas, oddiy material. Mana bu soatimiz ham oddiy batareykali soat, lekin ko'rinishi mana juda ham chiroyli. Mana ancha kelgan. Hammasini yetkazib beramiz. Mana bunaqa bolajonlar uchun maxsus pashaxona. Qanday yig'ishtirilishi, qay holatga kelishi va mana asl ko'rinishi. O'zi mana pashaxonamizni ko'rishingiz mumkin. Bu bundan ham avval bizga kelgandi. Shuning uchun mana rasmini o'zini ko'rsataman. Bu videoni ham iloji bo'lsa yana joylashtirishga harakat qilaman. Hozircha kelgan narsalarimiz shu.